Oke. Ana favor bahsian mulai. Biz mon favor ana bahsian. Favor mulai. Ana favor favor mulai bahsian bahsian mulai bahsian mulai bahsian. Ana bahsian mulai favor. Baxtibek polvon, qo'shni Qozog'iston Respublikasining polvoni Baxtibek polvon omon bo'lsin. Navarobod Qohanboyevdan Umar akamizning otlari bilan tashladi, mashhur Qohon otlari bilan. Navarobod Qohanboyev. Umar akamizning otlari bilan tashladi, mashhur Qohon nomlari bilan tashladi, Baxtibek polvon. Qozog'iston Respublikasining polvoni. Xo'sh, Qo'chqorga tashlab omadi bersa. Mehmon polvonlarimiz sog' bo'lsin. Baxtibek polvon.